Assalomu alaykum. Bugungi kunda tadbirkorlarning huquqiy madaniyatini shakllantirish maqsadida joylarda davra suhbatlari tashkil etilmoqda. Bugungi dasturimiz orqali ham Toshkent viloyati Angren shahridagi tadbirkorlar va mutasaddilar bilan birgalikda davra suhbati tashkil etdik. ...2018 yili muhtaram yurtboshimiz tomonidan faol tadbirkorlik, innovatsion g'oyalar va yangi texnologiyalarni joriy qilish yili deb e'lon qilinganligini haqiqatdan ham tadbirkorlarimizga alohida ishonch bildirilgani, qanaqadir tadbirkorlarni umuman qo'llab-quvvatlashning umuman yangi bosqichlari, ularning o'sha dardlari, ularning o'sha himoyasi, ularni o'sha qiynab kelayotgan muammolarni yechish bo'yicha bir alohida biz o'zimizga bir mas'uliyat yuklandi va bundan tashqari demak 2016 yil 5 yanvaridagi tadbirkorlik faoliyatini jadal rivojlantirish, ta'minlashga, xususiy mulkni har tomonlama himoya qilishga va ishbilarmonlik muhitini sifatli jihatdan yaxshilashga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi farmonlar ham demak bu faol tadbirkorlikni rivojlantirishning o'sha birlamchi bosqichlari bo'lgan deb hisoblaymiz. Sababi tadbirkorlik rivojlanishi kun sayin ko'lam kengayib bormoqda. Mana misol qilib aytadigan bo'lsak, Angren shahrimizda hozirgi kunda 300 dan ortiq ishlab chiqarish korxonalari mavjud. Bu har xil sohalarda, demak, sanoat yo'nalishida xizmat ko'rsatish yo'nalishida va qishloq xo'jalik yo'nalishlarimizda tadbirkorlarimiz samarali faoliyat olib borilyapti. Bundan tashqari 2013 yilda Angren erkin iqtisodiy zonasi tashkil qilingan. Hozirgi kunda o'sha Angren erkin iqtisodiy zonasida 30 dan ortiq loyihalar amalga oshirib kelinmoqda va istiqboldagi 2021 yilgacha yana qo'shimcha 15 dan ortiq yirik sanoat loyihalari ishga tushirish ko'zda tutilgan va bundan tashqari 2017 yil muhtaram yurtboshimiz tomonidan o'sha kichik sanoat zonasini tashkil qilish bo'yicha farmonlari bu bosqichning keyingi rivojlanish omillaridan biri deb hisoblaymiz. Hozirgi kunda kichik sanoat zonamizda 6 ta loyiha amalga oshirilishi belgilangan va hozir u yerda infrastruktura yer tekislash ishlari amalga oshirilmoqda. 2017 yil 10 avgust kuni prezidentimizning qarorlari chiqdi Toshkent viloyatida kichik sanoat zonasini tashkil qilish. Undan tashqari qo'shimcha qilib 2017 yil 25 oktyabrda 3356 qarorlari chiqdi. Unda shu sanoat zonasini rivojlantirish, unda qo'shimcha imtiyozlar berish, shular inobatga olinib, tadbirkorlarga soliq tomonidan ancha imtiyozlar berildi. Ayni vaqtda Angren shahrida tashkil qilingan shu sanoat zonasida 7 ta loyiha ko'zga tutilgan. Bu loyihalar 267 gektar yerga mo'ljallangan. Bu yerda 20 milliardga yaqin investitsiya kiritish mo'ljallangan. Mana shu yerda qatnashib turgan 2 ta loyihachimiz bor. Ular bittalari alyuminiy eshik romlar ishlab chiqarish proyektini qo'yishgan. Keyin yana bitta proyektimiz, bu eng katta proyektimiz un mahsulotlarini ishlab chiqarish. Unda 9 milliard o'zlarini pullari va 9 milliard bank kreditlaridan foydalangan holda investitsiya kiritish sharti bilan yer ajratilgan. Angren shahrida kichik sanoat zonasiga 7-chi loyihaga tanlov asosida qatnashish uchun hujjat topshirdik. Va shu raqobatchilardan nima qilib shu 7-chi loyihani yutib oldik. 200 million so'mlik loyiha kiritish rejamiz bor va 10 ta ishchini yaratmoqchimiz. Hozirgi kunda bajarilgan ishlar arxitektura rejalashtirish topshirig'i bajarildi. Hozirda qurilish uchun loyiha smetalari bajarilyapti. Eshik, deraza va bitum mahsulotlari burchakka shu mahsulotlarni ishlab chiqazamiz. Siz bundan avval ham tadbirkorlikni biror yo'nalish bilan shug'ullanganmisiz? Bundan oldinroq oilaviy tadbirkorlik bilan shug'ullanganmiz. Shu eshik deraza ishlab chiqarish bo'yicha hozirgacha ham ishlab turibmiz. Bizning bankimiz tomonidan 2018 yil 1-chorak davomida kichik biznes subyektlariga 4,5 milliard so'm kredit ajratildi. Bunda asosan ishlab chiqarish, savdo, xizmat ko'rsatish va sanoat sohalarida. Bundan tashqari 2018 yil 2-choragida ham hozir bizda loyihalarimiz bor. Ularni ham hozir moliyalashtirishni ko'rib chiqyapmiz. Uning ichiga shu kichik sanoat zona
angren erkin iqtisodiy zonaga kirgan loyihalar ham bor. Bugungi kunda tadbirkorlik subyektlariga juda katta e'tibor berilyapti. Bizning Angren shahrida ipoteka bank Angren filialida ham bank hamkor formatida ishlar olib borilmoqda. Ya'ni bugungi kunda tadbirkorlik subyektlariga hisob raqam ochishdan boshlab to uning dastlabki sarmoyani shakllantirish, uni oshirish, rivojlantirish hamda ishlab chiqarilgan mahsulotlarni eksport qilishgacha bo'lgan yo'llarni birgalikda mijoz bilan bosib o'tmoqdamiz. Men transport xizmati bilan shug'ullanaman. 6 ta ishchim bor. Garaj muammosi hozir qiynayapti. 5 ta katta texnikam bor, samosvallarim bor. Shu 5 ta mashinani qayerga qo'yish birinchi muammom. Joyim yo'q. Stoyankaga qo'yaman, bittasi uy o'zini uyini otda turadi. Xullas muammoda shu bitta garaj qilib berishni so'rayman, birinchi muammom. Ikkinchi muammom distopliva masalasini hal qilib berishlaringni. Distopliva kuchlik zapravkasida har doim bor, lekin Angrenga yetib kelayotgani yo'q. Biz transport xizmat ko'rsatishimiz kerak. GSM'dan qiynalib o'tiribdi. Shu masalani ijobiy hal qilishlaringizni so'rayman. Albatta bu muammoingiz nafaqat sizniki, bu bizning ham muammomiz. Buni yechish uchun biz albatta o'sha asosiy shu mutasaddi bilan harakat qilamiz. Va ma'lumot uchun hurmatli tadbirkor aytishim kerak, 2017 yil 31 dekabrda Vazirlar Mahkamasining qarori imzolangan. Bunga ko'ra o'sha Angren shahrida bo'sh turgan binolar nol xarid qiymati berilishi belgilangan. O'sha o'zingizni avtotransport vositasiga garaj muammoni yechish uchun o'sha o'rnatilgan tartibda shahar hokimligi birinchi murojaat qilinadi va arizangiz tegishli mutaxassislar tomonidan 3 kun ichida o'rganib siz bilan o'sha tegishli mutaxassis o'sha nol xarid qiymatli obyektlarni siz bilan yurib ko'radi. Qaysi ma'qul topsangiz uni keyin viloyat monopoliya va raqobatni rivojlantirish boshqarmasiga boriladi va tender kunini aniqlab o'sha sizga aynan qaysi bino ma'qul o'sha bino bo'yicha siz nol xarid qiymatda o'z taklifingiz bilan chiqib olishingiz mumkin. Bundan tashqari agar sizning imkoniyatingiz bo'lsa o'sha shahar hokimligi yer zaxirasi bo'lgan yerlardan ajratib berishimiz mumkin. Faqat u yerga siz o'zingiz o'sha zamon talabiga javob beradigan garaj qurib foydalanishingiz mumkin. Bo'ston mahallasida yashayman. Shu mahallada gaz o'tkazish turbalari yo'q. Shuni qanday hal qilsa bo'ladi? Ushbu fuqaroning savollariga javoban men aytib o'tmoqchiman, shaxsiy xonadonlarni tabiiy gaz bilan gazlashtirish Vazirlar Mahkamasining dasturiga kirgan holda amalga oshiriladi. Undan tashqari sizni shu o'zingiz ariza bilan murojaat qilishingiz kerak. Arizangiz bilan murojaat qilsak, sizga yana ofitsialni arizangizga javob beramiz. Bundan tashqari hozirgi kunda Angren shahrida shaxsiy xonadonlar suyultirilgan gaz bilan bir maromda uzluksiz ta'minlanib kelinmoqda. Bu holatni yanada yaxshilash maqsadida yaqinda mana yuqori tashkilotlarimizni Angren shahar hokimiyatining tashabbusi bilan qo'shimcha limitlar ajratilib kelinibdi. Hozirgi kunda suyultirilgan gazdan muammomiz yo'q. Demak, ushbu fuqaromizga o'sha shahar gaz mutasaddisi javob berdi va o'shanga qo'shimcha qilgan holda o'sha harakat rasetsiyasi 17-21 yillarga muvofiq o'sha aholini tabiiy gaz bilan ta'minlash bo'yicha bir qator chora-tadbirlar ishlab chiqilgan va 2018da ham o'sha gaz yetib bormagan hududlarga o'sha suyultirilgan gaz bilan ta'minlash bo'yicha hozir o'sha 2 barobar oshirish va o'sha o'z vaqtida yetkazish, gaz balonlari bilan to'ldirish va yetarli darajada texnika sotib olish bo'yicha konsepsiyalar ishlab chiqilgan va bu bo'yicha ish olib boryapmiz. To'g'ri, albatta bu sohada bir qator kamchiliklarimiz ham bor. Lekin ushbu kamchiliklarni o'sha hammamiz hamjihatlikda o'sha fuqarolar bilan yonma-yon bo'lgan holda ularga o'sha to'g'ri tushuncha berib ularni eshitib ish olib boryapmiz. O'ylaymanki shu yaqin kunlarda o'sha olis-olis hududlarimizga o'sha gaz yetmagan joylarimizga albatta biz yetib borib ularni o'sha uzoq yillardan beri qiynab kelayotgan muammoni hal qilishga harakat qilamiz. Asosiy makroiqtisodiy ko'rsatkichlari prognozi va davlat byudjeti parametrlari to'g'risida qarorlar chiqqan. Bu bilan tadbirkorlarga soliq
hisoblashni o'zi avvalambor yengillashtirish, ularni osonlashtirish, soliq turlarini birlashtirish hisobiga soliq turlarini kamaytirish, ularni stavkalarini kamaytirish bo'yicha bir qancha o'zgartirishlar kiritildi. Demak, mana 2018 yilning 1-yanvaridan biz oladigan bo'lsak, foyda solig'i bilan mana infrastrukturani rivojlantirish solig'i ikkalasi birlashtirildi. Avval foyda solig'ining stavkasi 7.5%, infrastrukturani rivojlantirish, obodonlashtirish va infratuzilmani rivojlantirish solig'i demak 8% bo'lgan bo'lsa, bu yil ikkalasini birlashtirib 14% qilib, 1.5% o'tgan yilga nisbatan kamaytirildi. Bundan tashqari mana pensiya jamg'armasiga majburiy ajratmalar, respublika yo'l jamg'armasiga majburiy ajratmalar, byudjetdan tashqari ta'lim, tibbiyot muassasalari, moddiy texnika bazasini rivojlantirish jamg'armasiga majburiy ajratmalar, mana shu uchala yig'imlar ham birlashtirilib, davlat maqsadli jamg'armalariga majburiy ajratmalar bo'ldi. Bu yerda ham avvalgi 3.5% tovar aylanmadan olinadigan stavkaga nisbatan 3.2% belgilanib, bu ham 0.3%ga pasaytirildi. Bundan tashqari yakka tartibdagi tadbirkorlarni biz oladigan bo'lsak, mana bularda ham asosan juda katta o'zgarish bo'ldi desak ham bo'ladi. Mana oldingi yilga nisbatan solishtiradigan bo'lsak, oziq-ovqat mahsulotlari va nooziq-ovqat tovarlarini sotadigan tadbirkorlik subyektlarimiz o'tgan yili eng kam ish haqini 6 minimal miqdorida, demak, soliq to'lashgan. Mana bu yildan boshlab viloyat shaharlariga 3 minimal ish haqi miqdorida belgilandi. Bu tadbirkorga deyarli mana 2 barobariga soliq stavkalari kamaytirib berildi. Buni natijasida Angren shahrini o'zini hisobini oladigan bo'lsak, 4.5-5 milliardga yaqin mablag' o'sha tadbirkorni o'zini hisobida qoladi va tadbirkorligini keyingi rivojlanish uchun ishlatishga imkoniyat yaratib berildi. 8 yildan beri faoliyat yurgizamiz, akvariumlarni, mebel ishlab chiqaramiz, umumiy ovqatlanish faoliyati bilan shug'ullanamiz. Mana tadbirkorlikka keng imkoniyatlar berilyapti yurtboshimiz tomonidan. Mana 2018 yilda, 2017 yilda turli xildagi cheksiz imkoniyatlar berilyapti. Ushbu imkoniyatlar yaratilayotgan imkoniyatlardan tadbirkorlik sohasidagi barcha sohalarda foydalanyapmiz. Banklarimiz tomonidan, Davlat soliq inspeksiyasi tomonidan imkoniyatlardan berilayotgan imkoniyatlardan foydalangan holda tadbirkorligimiz kengaytiryapmiz. Faqatgina bitta muammo bor. Bu muammo shundan iboratki, biz aloqa tizimini yaxshilash maqsadida, internet tizimini yaxshilash maqsadida soliq hisobotlarini topshirish, ya'ni bank klient bilan ishlashdagi muammo, internet xizmatida uzilishlar ko'p bo'ladi. Masalan, tamashini telefondan foydalanishda sifat yaxshi emas. Shu sifatini yaxshilash maqsadida amaliy yordam berishlari so'raymiz. Birinchi o'rinda asosan elektron hisobot. Elektron hisobot olish uchun albatta bu davlat xizmatlari markaziga ETSP degan kulich olinadi. Elektron kulich. Bugungi kunda har bitta tadbirkorda, har bitta shaxsda o'sha ETSP kulich olingan bo'lish kerak. Internet tezligi keladigan bo'lsak, internet tezligi bu bo'yicha ham optik tolali internet o'tkazish bugungi kunda rejalashtirilgan. Bu ham Xudo xolasi harakatlar strategiyasi dasturiga kiritilgan. Bu ham 2021 yilgacha ijobiy hal bo'ladi. Elektr energiyasi masalasida ham Angren shahrida ayrim muammolar bor. Albatta, bu muammolarni yechish uchun qanaqa chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda? Mana bu masala bo'yicha ham albatta hammasi bevosita Davlat xizmatlari markaziga bog'liq bo'lib qoldi bugungi kunda. Asosiy vazifamiz o'sha xalqqa davlat xizmatlarini ko'rsatish. Bu bo'yicha elektr energiya bo'yicha ham mana o'sha 2018 yil 1-apreldan boshlab jismoniy shaxslarga uydagi hisoblagichlarni almashtirish yoki ularni ro'yxatdan o'tkazish, o'sha masalalar ham hammasi bevosita davlat xizmatlari orqali ko'rsatiladi. Oldin misol uchun tadbirkorlik subyekti bo'ladimi, oddiy fuqaro bo'ladimi, o'sha elektr energiyasiga, elektr tarmoqlariga borib, o'sha yerda o'chirib turib yoki vaqti bo'lmasdan qiynalib yurgan bo'lsa, men bugungi kunda o'zi 1-apreldan boshladik faoliyat turini ham. Xudo xolasa bu murojaatlar ham hammasi qonuniy tartibda tez muddatlarda Xudo xolasa fuqarolarga ham tadbirkorlik subyektlariga ham ijobiy hal qilinyapti. 2018 yilda Angren shahrida bandlik dasturiga asosan 1197 ta ish o'rinlari yaratish rejalashtirilgan. Shu bilan birga 2018 yil 1-chorak davomida yanvar-mart oylarida 192 ta ish o'rinlari yaratish rejalashtirilgan edi, amalda 267 ta ish o'rinlari yaratilgan. Buning asosiy qismi shu tadbirkorlar hisobiga.
265-ta yakka tadbirkor ro'yxatdan o'tgan bo'lsa, yakka tadbirkorlar ro'yxatida o'tish hisobiga ish bilan band bo'lib, ishsizlik darajasi kamayishiga olib kelmoqda. Bundan tashqari xizmat ko'rsatish yo'nalishida 26-ta ish o'rni yaratilgan. Shu korxonalarda xizmat ko'rsatish sohasini rivojlantirish hisobiga 10-ta, 15-ta ish o'rinlari yaratilib, 26-ta ish o'rni yaratilgan. Oldinlari tadbirkorlik ro'yxatdan o'tgan paytdan boshlab soliq to'lanadi. Hozir bir oyga o'sha qat'iy belgilangan solig'i ham, sug'urta badalini ham bir oyga imtiyoz berilgan. Bir oy to'lamaydi, undan keyingi oydan boshlab to'lab ketadi. Keyin mana oilaviy tadbirkorlar oladigan bo'lsa, oilaviy tadbirkorlarda o'zini oilaviy tadbirkorlik faoliyatini boshlashda, demak, o'zini uyini turar obyektdan ham foydalanish mumkin. Uni noturarga o'tkazish shart emas. Mana mana shunaqa imtiyozlar berilgan. Keyin oila a'zolari faqat o'sha sug'urta badaliga eng kami shaqani 50% miqdorida ajratma to'laydi. Asosiy oilani boshlig'i, demak, tadbirkorni o'sha qat'iy solig'i bilan ham o'sha qolganlari hammasi ishlash huquqiga ega. Bundan tashqari yana tadbirkorlik subyektlarini ularni faoliyat turiga qarab qo'shimcha ishchilar yollash huquqi ham berilgan bugungi kunda. O'sha bu asosiy to'lovchini qat'iy solig'ini 30% miqdorida, demak, yordamchi ishchisi uchun soliq to'lanadi va eng kam shaqini 50% miqdorida, demak, bularda ham pensiya jamg'armasiga majburiy ajratmalar to'lanadi. Shunaqa tartibda belgilangan hozir. Tadbirkorlarning soni qancha ko'paygani sari tadbirkorlarni o'sha faoliyatini yuritishda ularga shuncha imkoniyatlar yaratib berilgan albatta. Qanaqa bir muammolar uchramoqda faoliyat yuritishida? Darhaqiqat, tadbirkorlik sohasiga yurtimizda keyingi yillarda juda katta e'tibor berildi. Boshqa davlat organlari va korxona tashkilotlar bilan birgalikda prokuratura organlari ham bu sohada qator ishlar amalga oshirmoqda. Xususan, Angren shahar prokuraturasi tomonidan hududdagi tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash, ularning faoliyatini kengaytirish borasida amalga oshirilgan bir qator ijobiy ishlar bor. Bundan tashqari, prokuratura organlari tomonidan o'sha tadbirkorlarni qiynab kelayotgan muammolar yoki ular yecholmayotgan masalalar bo'yicha amaliy yordam va ko'maklar berilib kelmoqda. Bu sohada bizaga Angren shahar davlat soliq idorasi, hokimiyat, ichki ishlar va boshqa mutasaddi korxona tashkilotlari yaqindan yordam berib kelmoqda. Xususan shahar prokuraturasi tomonidan 2017 yil davomida 78-ta tadbirkorlarga turli xil yordamlar bergan. Bu yordamlar kredit olish masalasida, to'lov terminali olish, plastik kartochka ochtirish va boshqalarni ko'rsatishimiz mumkin. Shuningdek, iqtisodiy nochor yoki faoliyatini zarar ko'rib yakunlagan tadbirkorlarga ham sog'lomlashtirish ishlari bo'yicha amaliy yordamni ko'rsatilgan. Bundan tashqari prokuratura organlarida va prokuratura binosida ham tadbirkorlarni tunukun qabul qilish tashkillashtirilgan. Bundan tashqari sayyor qabullarda hokimiyat, DSI va boshqa mutasaddi idoralar bilan sayyor qabullarni ham tashkil qilganmiz. U yerga borib tadbirkorlarni qiynayotgan muammolar va yechimini topolmayotgan masalalar bo'yicha amaliy yordamlarimizni berib kelganmiz. Asosan qanaqa muammolar qiynayapti tadbirkorlarni? Asosan kredit muammosi, bu ham lekin ma'lum bir qisqa vaqtli ichida hal bo'yapti. Endi tadbirkor ishbilarmon tezroq mablag' olib, tezroq foyda keltiray deb harakat qiladi. Davlat xizmatlari ko'rsatish bo'yicha ba'zi korxona tashkilotlar o'z vaqtida tadbirkorlarga davlat xizmatlarini ko'rsatmayapti. Bunaqa holatlar bo'yicha o'tgan yilda 10 dan ortiq, bu yilda o'zida 2 mutasaddi korxona tashkiloti rahbarlari ma'muriy javobgarlikka tortilib, javobgarlikni muqarrarligi prinsipi ta'minlangan. Hozirgi kunda o'sha mahallalar qoshida faoliyat yuritayotgan 8-ta komissiyaning bittasi aynan tadbirkorlar faoliyati yo'nalishi bo'yicha ishlaydi. Angren shahridagi tadbirkorlar bilan olib borilayotgan ishlar haqida gapirib o'tsangiz. Bugungi kunda fuqarolar yig'iniga berilayotgan e'tibor ayniqsa oxirgi paytlarda berilayotgan fuqarolar yig'iniga berilayotgan e'tibor, ko'rilayotgan masalalar albatta fuqarolar yig'inida ko'plab ishlarni amalga oshirishga da'vat etmoqda. Yuqori ta'kidlaganingizdek, fuqarolar yig'ini huzurida 8 ta
jamoatchilik asosida faoliyat yurituvchi komissiyalar bor. Shulardan bittasi tadbirkorlik faoliyati va oilaviy biznes rivojlanish masalalari bo'yicha komissiya hisoblanadi. Ushbu komissiya o'z navbatida fuqarolar yig'inidagi tadbirkorlikka qiziqish bo'lgan fuqarolari bir yo'nalishlar berish yoki bo'lmasam fuqarolar yig'inida qaysidir yo'nalishda tadbirkorlik faoliyatini rivojlantirish nuqtai nazaridan o'zini qarorlarini qabul qilib, davlat organlari bilan hamkorlikda ishlaydi. Bugungi kunda hozir har bitta davlat organi bo'lsin, xoh boshqa bir tashkilot bo'lsin, mahalla fuqarolar yig'inisiz bir joylarda ishlarini amalga oshirish imkoni qiyin. Shu nuqtai nazardan Angren shahrida faoliyat yuritayotgan 51 ta mahalla fuqarolar yig'ini huzuridagi ushbu komissiya hamda bundan tashqari tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash bo'yicha maslahat markazlari mavjud bo'lib, ko'plab masalalarda davlat organlari bilan hamkorlik qilib kelinmoqda. Agar shunday misollardan biriga to'xtaladigan bo'lsak, yaqinda Bog'isirq mahalla fuqarolar yig'ini binosini bo'sh turgan qismida ikkita tadbirkor olib ishlatish yuzasidan o'zlarining fikrlarini bildirishgan. Mana shu paytda maslahat markazi hamda tadbirkorlik faoliyati va oilaviy biznes rivojlantirish masalalari bo'yicha komissiya hamkorlikda o'sha mahalla faollarini yig'ib, ikkita tadbirkori biznes rejasini eshitib, qaysi tadbirkori yo'nalishini rivojlantirish yuzasidan bir qaror qabul qildi. O'sha jarayonda Jakbar va Sevara ismli oilaviy tadbirkorimiz o'zini biznes g'oyasini mukammalroq qilib berdi va ko'proq ish o'rinlari yaratish yuzasidan taklif berganligi uchun komissiya hamda fuqarolar yig'ini kengashib bir ovozdan ushbu fuqaroga qandolat mahsulotlarini pishirish yuzasidan bildirgan biznes rejasini qo'llab-quvvatlab hamda imkoniyat berishdi. Hozirda ushbu tadbirkorimiz mahalla fuqarolar yig'ini binosida bevosita o'z faoliyatini yo'lga qo'yib, undan ziyod mahalla qizlarini ish bilan ta'minlab kelmoqda. Angren shahrida mana barchamiz yaxshi bilamiz, o'sha tog'li hududlarda chorvachilik bilan shug'ullanishadi. Ushbu chorva mollaridan olinadigan jun mahsulotida qayta ishlab, ro'mol va paypoq to'qish bilan shug'ullanib kelishadi. Mana shunday fuqarolarimizni bugungi kunda hunarmand uyushmasiga a'zo qilib, ularni ish bilan band qilish masalalari ham ko'rib chiqilmoqda. Tadbirkorlik qonun himoyasida ko'rsatuvi e'tiboringizga havola etildi. Tadbirkorlik va ishbilarmonlik hamisha qonun himoyasida.